assalomu alaykum hammaga kanalimizga xush kelibsiz bugun yumshoqqina og'izda eriydigan asalli tort pishiramiz birinchi qiladigan ishimiz kastrulkamizga 180 g sakson gramm sariyog' solamiz margarin ishlatsa ham bo'ladi 3 osh qoshiq asal 200 g shakar solib olovga qo'yib qo'yamiz aralashtirib turish kerak bo'ladi shunda sariyog'lari erib shakarlar erishi kerak toki qaynash arafasiga kelgunicha endi massamiz ham endi qaynash arafasiga kelganda 1,5 choy qoshiq soddani solib aralashtiramiz shunda massamiz ko'piradi taxminan 30-40 sekund aralashtirish kerak undan ko'p olovda ushlamas kerak chunki kasulkamizni issig'iga ham qizib ketishi mumkin Men taxminan 30-40 sekund ə, sanab turdim va rangi sal o'zgargandan keyin bir chetga olib qo'ydim bir chetga olib qo'yganimizdan keyin ham aralashtirib turish kerak asalari kuyib qolmaslik kerak shunda yana rangi o'zgaradi va 10-15 minutga olib qo'yamiz 10-15 minutdan keyin rangi ham o'zgardi sal sovidi ham endi 3 dona tuxumni chaqib aralashtirib olamiz biz uchun yana 350 yuz un kerak bo'ladi Men unimni oldinroq o'lchab elab olganman 350 yuz unni men stakanda ko'rsatib berdim qancha bo'lishini 2 stakan to'la bo'ladi 3-chi stakanim uncha to'la emas edi unimizni ham oz ozdan solib xamirda aralashtirishda davom etamiz bu xamirimiz unaqa qattiq xamirlardan bo'lmaydi suyuqroq xamirlardan bo'ladi shuning uchun ham medavikimiz ham yumshoqqina bo'lib chiqadi hozir men 3 stakan unimni solyapman buni ham yaxshilab aralashtirib olamiz xamirimiz ham tayyor bo'ldi quyuqligi taxminan xuddi shunaqa bo'lishi kerak agar sizda sal suyuqroq bo'lsa yana ozgina un qo'shishingiz mumkin endi pergament qog'oziga oddiy a 4 qog'ozni qo'yib chiziqlar chizib chiqdim Men to'rt burchak shaklida pishirganim uchun shunaqa qog'ozdan foydalandim endi orqasini o'girtirib taxminan xamirni ga yoki 5 ga bo'lib olishimiz kerak bo'ladi oz az, ozdan xamirimizni qo'yib shpatel yoki lopatka yordami bilan yoyib olamiz xamirimizni ham yoyib o'ldik endi duxovkada pishirib olishimiz kerak bo'ladi bir yuz sakson darajada man konveksiya rejimiga qo'yib ikkita ikkita qilib pishirib oldim taxminan o'n besh yigirma minutda hamma korjlarimni pishirib oldim manda hammasi bo'lib besh dona korj bo'lib chiqdi endi issiqligida qog'ozdan ajratib olamiz va chekkalarini to'g'irlab olishimiz kerak bo'ladi agar salgina sovib qolsa уже qotib qoladi shuning uchun issig'ida chekkalarini tekislab olsak o'zimiz uchun ham oson bo'ladi hamma korjlarni mana shu tarzda pishirib olamiz va sovutishga qo'yib qo'yamiz endi kremimizni tayyorlab olamiz uch yuz ellik gramm smetana kerak bo'ladi uch yuz gramm solsa ham bo'ladi o'ttiz protsentlik smetana ishlatdim yigirma besh protsentlik smetana ishlatsa ham bo'ladi va 200 yuz qaymoq soldim 33 uch yana 300 yuz gramm вvaреный sgushonkа kerak bo'ladi man paqirchani hammasini solganim yo'q 300 yuz grammini solib mikser yordami bilan aralashtirib olamiz mikser bilan oldin past skorosda aralashtirish kerak taxminan 1-2 minut keyin skorostini baland qilib yana 1-2 minut yoki silliq massa hosil bo'lgunicha ko'pirtirish kerak bo'ladi hammasi bo'lib 4-5 minut vaqtimiz ketadi kremimiz ham tayyor bo'ldi xuddi mana shu quyuqlikda bo'lishi kerak endi bu 6 korjimizga uncha xamir yetmagani uchun yarimta korj bo'lib chiqdi uni olib qo'yamiz qolgan 5 ta korjimizni yaxshilab kremlab olamiz kremni ham ko'z qarori 4 yoki 5 ga bo'lib olishimiz kerak bo'ladi manda shu kremdan yana taxminan 1 piyolacha krem qoldi shuning uchun smetanani salgina kamroq ishlatishingiz mumkin tortimiz shu ketma ketlikda terilib chiqadi Men hozir eng teppa qismini kremlayapman yonlari bilan hamma joyga bir teng qilib surtib chiqishimiz kerak bo'ladi hamma joyga bir teng qilib surtib olganimizdan keyin ortiqcha korjimizni yaxshilab ushoqlab olishimiz kerak bo'ladi juva yordami bilan yoki tерkadan o'tkazib olsak ham bo'ladi va xohishimizga qarab bezak berib chiqamiz tortimizga bezak berish o'z fantaziyangizga bog'liq hamma o'z xohishiga qarab bezak beradi Men yana qovurilgan bodomdan sepib chiqdim bu safar uy tarzida pishirilgani bilinib turishini xohladim tortimda. hamma joyga yaxshi qilib surtib chiqib xalodilnikka 2-3 soatga olib qo'yamiz tortimiz ham turdi orada yana yumshayadi juda yumshoq og'izda eriydigan tortlardan bo'lib chiqadi ichlari teshikcha teshikcha bo'lib shu masalliqdan manda yigirma ikki santimetrga o'ttiz ikki santimetrlik tort chiqdi marhamat siz ham tayyorlab ko'ring ayniqsa hayit dasturxonlaringga judayam mazzali tort bo'lib chiqadi diqqatingiz uchun katta rahmat keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling